salom barchaga men otajon nigo bugundan boshlab sizlar bilan primер pro ya'ni montaj sirlarini o'rganishni boshlaymiz xo'sh montaj boshlashdan oldin uh, video nima degan savoln bermoqchiman to'g'ri kimdir aytishi mumkin uh, rasmlarning uh, qisqa vaqt ichida harakatlanishi yoki tasviri harakatlanishi yoki qanchadir rasmlarni qisqa soniya ichida uh, tez tez o'tib ketishi bu albatta to'g'ri javobi bir qisman ko'rinish hisoblanadi xo'sh video nima degandan boshlaydigan bo'lsak xo'sh mana video ma'nosi lotinchadan tarjima qilinganda qarayman ko'ryapman so'zlarini anglatadi videoga esa ta'rif harakatlanuvchi tasvirni shakllantirish yozib olish qayta ishlash uzatish saqlash va ko'paytirishning elektron texnologiyasi shuningdek fizik muhitda yozilgan audio vizual asar qisqachasini aytganda biz hayot tarzimizda judayam ko'plab rasmlarni ko'rganmiz ya'ni uh, bir sekund davomida rasmlarni qisqa soniya ichida tez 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 keyingi rasmga o'tishi mana bu video hisoblanadi xo'sh uh, videoni qisqacha tushunib olgan bo'lsak ya'ni bundan keyingi uh, termin tushunchalarda bu hozir aytayotgan qisqa soniyada o'tish kerak bo'lgan narsani fps degan narsa bor o'sha bilan yana ham yaxshiroq tushunib olasizlar keyingisi videomizni asosiy xususiyatlari mavjud ya'ni har bir uh, videoga xos bo'lgan xususiyat bor yani, birinchisi ko'rib turganingakdek tasvir o'lchami ya'ni u nechiga necha formatda yoki qanchaga qancha o'lchamda rezoluenda not olinganiit noto'g'ri ketibdi to'g'ilab qo'yamiz shu yerda mana undan keyingisi ikkinchisi ya'ni boyagi aytgan narsam fps sekundiga nechta kadr o'tishi umuman hozir undan uh, keyingisini ko'ramiz inson o'zi necha fpsdan necha fpsgacha ko'ra oladi farqiga bora oladi necha fps ko'rishi umuman fps degani so'zni ma'nosi nima ushbu savolga ham keyingi slaydlarimizda hozir ko'rsatib o'tib ketaman bilib olishinglar kerak bo'lgani mana ikkinchi videoni asosiy xususiyati uni fpsi undan keyingisi uchinchisi video standarti ya'ni qaysi mintaqa qaysi uh, materikka qarab hozirgi kunda video standartlarga bo'linib ketgan asosan bu televideniyada yaqqol bilinadi buni yana biz bilib olamiz to'rtinchisi bitrate bitrate bu shu boyagi biz aytgan fpsga o'xshash narsa uni faqat endi o'tayotgan bir sekunddagi har bir kadrni o'tish tezligi bor mana o'sha şey bitrate deyiladi va nechi bit qo'yish kerak qanaqa bitrate bu norma hisoblanadi buni yani, ham kursimiz davomida bilib olasizlar hop beshinchisi video format ya'ni ushbu to'rtta xususiyatga khus, ega bo'lgandan keyin aniq videomiz qaysidir formatda yozib olinadi sizlar eshitgansizlar mp четыре avi ulardan nima farqi bor qanaqa video formatlar bor asosiy video formatlarni ham ko'rib o'tamiz xo'sh birinchisi mana bizda birinchisi tasvir o'lchami bo'lsa tasvir o'lchami uh, haqida gaplashadigan bo'lsak oldin ikki uh, ming ikki ikki ming uchinchi yillarda bu to'rt yuz sakson ya'ni sd format o'lcham urfda bo'lgan ya'ni yetti yuz yigirmaga to'rt yuz sakson hozir ham hattoki dvd ga yozilgan to'ymi bayrammi ixtiyoriy videoni olib qarasanglar yetti yuz yigirmaga to'rt yuz sakson yoki yetti yuz yigirmaga besh yuz yetmish olti bo'ladi undan keyin ikki ming beshlarda bizaga ye, yetib kelgani hd format bo'ldi ya'ni hd deyiladi bu yerda hd deb Uh, yetti yuz yigirmaga to'rt yuz sakson yozgan boyai aytganimdek har xil mintaqalarga qarab uh, har xil hd formatlar bor uh, hdni asosiy formatini hozir keyingi slaydda ham ko'ramiz hozirlar faqat bunda o'lchamiga uh, qarab qanaqa o'sib ketayotgani farqiga borib olsanglar mana hd hozirgi kunda bizda urf mana bu full hd hisoblanadi va inson ko'ziga bemalol ko'ra oladigan format uh, full hd hisoblanadi uni ham faqat necha monitorda ko'rishiga qarab farqi bor undan keyin to'rka bizda ham to'rtka klip to'rka kinolar olinishi boshlandi agar chetga e'tibor qaratadigan bo'lsak chet davlatlarda уже uh, to'rka odatiy holga aylanib ular sakkiz kaga o'tib ketdi man sakkiz kani bekorga qo'ymadim sizlar shuni bilinglar deb nasib qilsa manimcha bizaga ham ikki uch yillarda bu sakkiz ka formatdagi narsalar yetib keladi hozir hatto уже bir ikki yillar bo'lib qoldi oddiygina bayram hmm, klip даже to'ylar ham to'rt k formatda olinyapti пример pro Zoro 2. siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz ellik uchta video o'n sakkiz soatdan ortiqroq dars o'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik endi sotuvda batafsil youtube kanalimizda xo'sh boya aytganim mana biza bilganimiz ezdi SD, yetti yuz yigirmaga to'rt yuz sakson o'lchamda bo'ladi hd format bir ming ikki yuz saksonga yetti yuz yigirma ful ashd bir ming to'qqiz yuz yigirmaga bir ming sakson, sakson to'rt ka ya'ni ultra hd uch ming sakkiz yuz qirqqa ikki ming bir yuz oltmish sakkiz ka esa yetti ming olti yuz saksonga to'rt ming uch yuz yigirma nima uchun biz bu ekran o'lchamlarini bilishimiz kerak va zarur bunga sabab hech kim sizga m aka manga bir ming ikki yuz saksonga yetti yuz yigirma video qilib bering demaydi okay. manga hd formatda video kerak deb aytadi sizga shunda siz proyekt ochayotganda proyektni bevosita to'g'ri uh, nastroyka bilan ochish to'g'ri sozlab olish uchun bu videoni asosiy xususiyatlarini bilib olish kerak man judayam ko'plab ko'rgan uh, montajchilarim o'zidan um, bilib bilmasdan ya'ni uni uh, amaliy bilishi mumkin lekin nazariy jihatdan ko'plab texnik xatolarga yo'l qo'yishadi va o'zini ishini qisqasiini aytganda kam nazariy ham amaliy bilimlar bo'lmasa ishinglar pro darajaga chiqmaydi shuning uchun bu ekran o'lchamini bilib olishinglar kerak ayniqsa montaj sohasida bukim lazi nechiga nechchi bo'lardi deb so'rab qolsa bilmasangiz bu juda achinarli holat bo'ladi undan keyingisi fps fpsni biza hozir igrовой mundoq qilib aytganda gm geymer strimerlar ko'payib ketdi ya'ni fpsga qarab monitor tanlashadi yoki fpslarga qarab kontr o'ynagansizlar bir vaqtda 30 fps dan pasayib ketsa qotyapti deb xo'sh fps nima degan? fps 1 sekundda nechta rasm o'tishi bu fps deyiladi inson ko'zi o'rtacha mana keyingi slaydda ko'ramiz uh, inson ko'zi o'rtacha mana 24 fps ko'rsa u normal holat hisoblanadi 20 25, 25 fps ko'rsa nima bo'ladi yoki 30 60 deyishinglar ham mumkin inson ko'zi uh, yigirma to'rtdan to'g'rirog'i noldan yetmish beshgacha yaxshigina farqiga so, bora oladi misol besh olti fps bo'lsa qotib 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 xuddi rasmni tik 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 etib manaqa sakrab sakrab o'tayotgandek bo'ladi yigirma to'rt fps bu eng yaxshi dunyo gollivud kinolarini olib qarasak ham u ellik fpshm kino, kino bersa bo'ladi lekin yigirma to'rt fps bu professiональный fps turi hisoblanadi nima uchun unda o'ttiz oltmishlar chiqib ketdi deydigan bo'lsak oltmish fpslar bu videoni sekinlashtirib slovo ya'ni sekinlashtirilgan videolar qilish uchun oltmish bir yuz yigirma ikki yuz qirq fpsa chiqqan yigirma beshinchi kadr degan narsa bor yigirma to'rt yoki yigirma besh fps olishadi nima uchun yigirma besh fps ba'zan yigirma to'rt fpsd judayam ko'p tezkor harakatlar bo'ladigan bo'lsa yigirma to'rtta kadr kamlik qiladi va qanaqadir bluz kadr chaplanishi boshlanadi o'shanda bitta kadr qo'shilgani hisobiga ham bizga ancha yuqori sifat beradi shuning uchun ba'zi kinolar yigirma to'rt yoki yigirma besh da bo'ladi biza telefonda syomka qiladigan youtubeda ko'radigan o'ttiz fpsmiz bu pрофessionalniy nars ijod uri hisoblanmaydi chunki hozir keyingi slaydda videosini ko'rsataman yigirma to'rt bilan o'ttiz qanaqa farqi bo'lishini ya'ni o'ttiz fps sekinroq harakat qiladi ya'ni kadr ko'proq bo'lgani uchun sekinlashtirilgan kadrga o'xshash harakat qiladi mana buyerga ko'radigan bo'lsak endi sizlarga savol sizlarni monitoringlar nechi fps kimdir endi javobini to'g'ri aytdi kimdir noto'g'ri aytdi bizani odatiy oddiy monitorimiz oltmish fps hisoblanadi buni kompyuter gersdan ko'rishimiz mumkin oltmish gers degan oltmish fps bu eski monitor bo'lsin yangi monitor bo'lsin oddiy monitor bo'ladigan bo'lsa oltmish fps agar qimmatroq pulga olgan bo'lsanglar bir yuz yigirma bir yuz qirq to'rt fpslr bor ikki yuz qirq hattoki uch yuz yigirma fpslar ham chiqdi misol ba'zilar biladi hozirgi kunda fps juda urfga kirdi qimmat video karta sotib oladi qimmat o'yinlar oladi kompyuter yig'dirib oladi o'yin o'ynayapti fs oltmishdan oshmayapti u bu deydi lekin vaholanki oltmish fpsdan oshish uchun faqatgina kompyuter bir yuz yigirma fps o'ynash kerak emas monitorni o'zi ham Uh, ya'ni yoki sizlar yuz da kelgan videoni montaj qilmoqchi bo'lsanglar bir yuz yigirma bir yuz qirq to'rt fpsli monitor olishinglar kerak buni o'zi uch yuz to'rt yuz dollar atrofida turadi va bunaqa yuz dollarlik uh, nima desa bo'ladi de. qoladigan de monitorinlarda asosan ko'pincha oltmish yoki yetmish besh fps atrofidagi monitorlar bo'ladi albatta sizlar yuz fpsli uh, video montaj qiladigan bo'lsanglar kamida ishinglar uchun ikki yuz uch yuz olasizlar ya'ni ikkita yaxshi montaj endi yaxshi deganda pro darajada emas o'rta darajada nata qilsanglar bemalol ikki yuz qirq fpsdagi monitorni olishinglar mumkin bo'ladi ho'p mana boyadan beri o'ttiz deb yotibman farqini ko'radigan bo'lsak o'yinda boya aytganimdek mana o'ttiz fpsda kadr chaplashib ketib qoladi shuning e, uchun o'yinda oltmish fps bo'ladi nima uchun o'ttizda chaplashib ketadi inson ko'zi yigirma to'rt yaxshi ko'radiyu deyishinglar mumkin lekin u o'ttiz degani qimirlamasdan u o'ttiz fpsda turmaydi ba'zan u yigirmaga tushadi de kadrdagi effektlar ko'pligiga qarab ba'zan o'ttizga yetadi shuning uchun oltmish kak buni o'rtacha nimasi hisoblanadi uh, qiymati uh, ba'zan bu oltmish fps bo'lgan bilan ba'zan o'ttizga ham tushadi ba'zan oltmishdan tepaga ham ko'tariladi shuning uchun o'yinlar oltmish undan um, yuqori fpslarda o'ynaladi boya aytdim mana yigirma to'rt va o'ttiz fps qanaqa farqi borligi mana chapda yigirma to'rt fps o'ngda o'ttiz fps e'tibor qaratgan bo'lsanglar agar videoni boshqatdan qo'yamiz yana bu yani yani. buyog'ga e'tibor qaratasizlar qo'lini uh, boshiga qo'yish qismida yigirma to'rt fps ancha chaqqon harakat qiladi qiladin boya aytganimdek mana qo'lini qo'ydi mana yani pastga birinchi bo'lib yigirma to'rt fpsli video tushirdi yani. primer pro zo'ru ikki siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz ellik uchta <laughs> video o'n sakkiz soatdan ortiqroq dars o'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik endi sotuvda batafsil youtube kanalimizda o'ttiz uh, fpsli videoda harakat yigirma to'rtga nisbatan sal sekinroq bo'ladi shuning uchun o'ttiz профессиональный uh, fps hisoblanmaydi kinoda te ixtiyoriy televideniyada reklamniy roliklarda ularda yigirma besh yoki ellik bo'ladi hop video standart uh, nima video standart hozirgi kunda oldin uchta to'rttalar bo'lar edi hozir va pal va nts bu asosiysi hisoblanadi hmm, pal bugungi kunda yevropa formati hisoblansa ntska amerikani uh, formati hisoblanadi eng asosiy hozirgi kundagi bu bizada ham televideniyalar pal sistemada ishlaydi shunga aytayo'tgan chunki mana qaraydigan bo'lsak yigirma to'rt yigirma besh boya aytganimdeke asosiy e'tibor shunga qaratadi yevropada lekin gollivudda ham ko'proq pal sistemasida ishlatiladi mana yigirma to'rt yigirma besh fps bu yerda o'ttiz fps bor boya aytayo'tganimdek o'ttiz fps har doim ham pro darajadagi videolar uchun ishlatilmaydi mana bu yerda ham to'rt ka formatda mana tepadagisi full hd formatdagilarini farqi pastdagisi mana to'rt ka formatdagi videolarini farqi palda yigirma to'rt yigirma besh qirq sakkiz ellik fps ishlatilsa nts esa yigirma to'rt o'ttiz qirq sakkiz oltmish fps ishlatiladi pal yevropa qisman shu bizani osiyo rivojlangan davlatlarda bo'lsa ntska amerika janubiy shimoliy amerika shu kabi davlatlarda ntsk formatda asosan bu televideniyada efirga uzatiladi <coughs> birad ya'ni bitrat biza uh, uzatayotgan uzat uh, tasvir videoni tezligi hisoblanadi mana e'tibor qaratadigan bo'lsak bi qancha past bo'lsa videoyimiz shuncha piksellarga to'rtburchak to'rt burchak kattahaga bo'linib ketaveradi agar uh, bremz qancha yuqori bo'lsa shuncha videoyimiz tinniq bo'lib boradi mana nol o'n to'qqiz bo'lsa bir to'rt sakkiz ya'ni bu full hd videodagi uchun bitrate full hd videodagi bitrate nechi bo'lishi kerak deydigan bo'lsak o'rtacha qiymat youtube ham shuni maslahat beradi sakkiz o'n atrofidagi bitrate full hd video uchun o'rtacha hisoblanadi ya'ni juda yuqori sifat ham emas past ham emas ko'rsa bo'ladigan yana hali montaj jarayonida batafsil gaplashib ketamiz shunchaki mana bitrate degan tushunchani bilib olishinglar uchun tushuntirilyoti keyingisi video format hozirgi kunda juda yam ko'plab video audio formatlar mavjud man bulardan eng ko'p ishlatiladigani va eng asosiya eng asosiylarini bu yerda yozdim ko'zimiz tushadigani eng video formatlardan avi hozirgi kundagi mp 4 bo'lsa kerak va mov kamera ishlatadiganlar bo'lsa xo'sh avi ancha oldin chiqqan takomillashgan lekin o'zini uh, tasvir ekran o'lchamiga nisbatan ancha katta joy oladigan format hisoblanadi bir paytlar trendda bo'lgan bo'lsa hozirgi kunda avi ancha trenddan tushgan format lekin haligacha ishlatiladi wmv ya'ni windows media video windows microsoft kompaniyasini videoni uh, saqlash uchun ishlab chiqarilgan formati yuqori sifatda videolarni saqlaydi uh, lekin ma'lum bir doirada ishlatiladi ommalashmagan Mov. Mov uh, ham bizda format ham kamerani formatlar uh, qatoriga kiradi ya'ni uh, bosun, ki kısayla, har qanday professional kamera bo'lsin yoki apple ishlatadiganlar bo'lsa apple bir brres сохрanit qilsanglar har doim mov formatda soxranit qiladi sabab Uh, kichkina uh, joy ichida katta sifatdagi katta o'lcham katta bit videolarni sig'dira oladi qolgan formatlarga qaraganda ya'ni joyni ham tejaydi sifatni ham ushlab qoladi flv internetlarda ko'plab internet tarmoqlarda tarqalgan formatlardan hoi aytib o'tib ketdik bu o'zi formatlar uh, montajchi bo'lgani uchun sizlarga faqat shu uh, ko'rish uchun ishlatiladigan formatlarni tushuntiryapman o'zi format uch turga bo'linadi birinchisi bu kamera formatlari keyin montaj formatlari keyin videoni сохranit qilayotganda saqlanadigan ya'ni ko'rish uchun ishlatiladigan formatlar bularni orasida o'zlarini hoir turlariga ham bo'linadi bu yerda ikki xil montaj uchun format ham bor bu yerda va ko'rish uchun ishlatiladigan ko'rish uchun deganda buni barchasini ko'rish uchun ya'ni просмotr uchun format qilsak bo'ladi desak bemalol bo'ladi lekin ko'rish uchun bular voy aytayotganimdek endi agar montajniy formatga keladigan bo'lsak bularni orasidan mo va ablyu mvgia bizada montaj uchun qulay format hisoblanadi ya'ni dastur montajniy formatda ancha yaxshi ishlaydi hop mp hеtыrеni hamma bilsa kerak telefonmi televizormi internetmi istalgan joyda hozir mp четыре juda urfga kirib bordi va kirib bormoqda yangi turlari chiqyapti mp четыреn ham uh, mana video formatla formatla, patri, wav, formatlar shular edi keyingisi audio formatlar mp3 wav aac flak formatlari bor bularni orasida eng yaxshi sifat saqlaydigani bu wav hisoblanadi agar ovoz yozgan bo'lsanglar wav formatida saqlasar eng tiniq formatda vav saqlaydi m batree oddiy eshitish uchun ya'ni tayyor mahsulotn mbatreda saqlasanglar joyi tejagan holda sizlarga sifat yuqori sifatdagi ovozni yetkazib bera oladi lekin uni yana qayta ishlatish qayta montaj qilish uchun emas e, shunchaki eshitish uchun aac va flak ham hozirgi kunda ommalashayotgan mp mbatrega o'xshash format hisoblanadi primer pro zo'ru ikki siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz ellik uchta video o'n sakkiz soatdan ortiqroq dars o'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik endi sotuvda batafsil youtube kanalimizda xo'sh mana yuqoridagi aytganim videoni asosiy beshta xususiyatini bilib oldik endi video montajchi bo'lyapsizlar bo'lmoqchiiza shunga harakat qilyapsizlar aslida video montajchi kim video montajchi degani tayyor videoni qirqib ulashemas uni o'zini didi o'zini fkusi e'tibori bilan videoni ketma ketligini to'g'ri qo'yish o'z joyida to'g'ri perexod o'z joyida to'g'ri effektlarni ishlatib hozirgi faqatgina hozirgi paytga emas ya'ni bundan besh yil ham o'n yil ham yigirma yil ham ko'rganda insonga nimadir ozuqa bera oladigan asar yaratish kerak bo'lgan ijodkor inson hisoblanadi video montajchi xo'sh biza bilamiz xoh grafika bo'lsin yoki oddiy montaj qilsin yoki audio montaj qilsin buni barchasini biz montajchi deb qo'ya qolamiz lekin hozirgi kunda video montajchilar o'zi ikkita gruppaga bo'linadi biror montaj qismi bo'lsa ya'ni man asosiysini tushuntirib o'tib ketaman video montaj jarayonida video montaj jarayoni ikkiga bo'linadi ya'ni video montaj ustasiga bo'linadi va grafikaga ya'ni biz biladigan kinolarni boshlanishi oradagi har xil chiroyli effektlar yozuv portlash tutun bir nimalik qismlarni grafika ustasi amalga oshiradi video montaj ustasi esa shu bizga grafika ustasidan effektlarni olib o'zini videosiga qo'yib yana so'ngra montaj qiladi hozirgi kunda video montajchilar uh, bu buni katta proфессиональniy reklamniy roliklarda uh, video montajchilar ham um, o'z guruhlariga bo'linib ketadi ya'ni video montaj oddiygina video montaj ustasi tayyor audio tayyor video tayyor bo'yalgan grafika qilingan narsani olib shunchaki yig'ib beradigan odam undan keyin uh, montaj qilingan videoga mos audio effektlar qo'yadigan audio montaj ustasi va bizani hozirgi kunda juda juda mana bu oddiy montajchi audio montajchilarga qaraganda ko'proq pul topayotgan va talabi ortib bular bu koloristlar hisoblanadi oldin bizlarda color oddiy narsa hisoblangan bo'lsa hozirgi kunda color videoni qanaqadir yorqin qilib ochib beradi shuning uchun hozirgi kunda bizada colorga e'tibor endi boshlandi chetda allaqachon boshlangan edi man grafik ustasini turlarga bo'lib o'tirmadim chunki grafika juda judayam katta mavzu va katta turlarga bo'linadi video montajchi bo'lgani uchun sizlar bilib olishinglar kerak bo'lgani to'g'ri sizlar bu yerdan hammasini birdaniga o'rganish sizlar uchun qiyin bo'lishi mumkin lekin eng muhimi birinchi video montaj oddiy video yig'ishlarni did bilan video yig'ishni o'rgansanglar orada audioni o'rganasizlar va so'ngra colorni uh, ham o'rganib orasida bir keyingi slaydda ko'ramiz color ham o'ziga yarasha ikki turga bo'linadi ya'ni kimdir bitta bir qismini qila olsa ikkinchisini endi professional insonlar qiladi ana endi hozirgi kundagi eng ommalashgan video montaj dasturlariga o'tamiz birinchisi barchamiz yaxshi bilgan televideniya Uh, ba'zi bir kino ko'rsatuvlarda ishlatilgan va hozirgi kunda ham ba'zi televideniyada ishlatib kelyotgan edus xo'sh edus ham premier proga o'xshash programma bo'lib uh, ba'zi bir funksiyalari qisqartirilgan ba'zi bir render yo'llari primerdan ko'ra ancha tezroq videoni сохранить qiladi shuning uchun ko'proq televideniyada ortiqcha effektlar bo'lmagani uchun tayyor videoni uh, yig'ib chiqishgani uchun edus ishlatishadi avit esa hozirgi kundagi edii o'rnini bosib kelayotgan e, programma hisoblanadi sabab juda ham tez render qiladi to'g'ri imkoniyatlari primer pro darajasida bo'lmasa ham lekin eng kerakli asosiy e, funksiyalarni o'z vazifasiga olgan e, bu yerdagi ikkita programmalarni hozirgi kunda juda ko'pchilik ayniqsa blogger vaynerlar yaxshi bilsa kerak movavi va filmora hozirgi kunda montajni endi boshlayotgan boshlagan yoki montajga qiziqadiganlar uchun eng zo'r programma hisoblanadi shaxsan o'zim birinchi videoni mobaviyda qilib ko'rganman to'g'ri ikkalasi ham juda yaxshi tayyor videoni olib qirqib ulab переход tayyor effektlarni berib сохраниt qilish uchun juda qulay lekin imkoniyatlari ancha cheklangan ya'ni premer pro edus avidlarga qaraganda ikkita programmani imkoniyatlari cheklangan misol uchun video montajda har xil yo'nalish bo'yicha montaj qilish imkoni mavjud bo'lsa filmora va mo ba'zi bir uh, kichik kichik videolar katta video, video bo'lsa ham unaqa katta grafik ishlatish mumkin emas yoki okay, maskalar bilan ishlashda qanaqadir muammolari bor green screen bilan ishlashi mumkin orqaga orqa fonni yashil qilib ishlashda lekin uh, primer pro va davinchi edularga ka o'xshab to'laqonli tol emas qisman qisman funksiyalar bilan ishlaydi lekin notbuokda ko'cha kuyda yurganda noutbukni shu montaj qilishga undan tashqari vayn kichik slaydlar videolar qayta ishlash tahrirlash montaj qilishga filmora movavi juda qulay programma xo'sh bizni qahramon premer pro premer pro bugungi kunda juda ommalashib ketgan programma hisoblanadi adop kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan hozirgi kunda ikki ming yigirma versiyasigacha yangilandi ikki ming yigirma birinchi yil bo'lsa ham ikki ming yigirmagacha hozir yangilangan ikki ming yigirma bir versiyasi hali chiqmadi shu sababdan ham bugungi obuchenamizda premier pro ikki ming o'n to'qqizda ko'rsataman sabab o'n to'qqiz va yigirmada juda katta o'rtasida farq yo'q bir uzog'i bo'lsa o'n foiz besh foiz farq bor shu sabab shaxsan o'zimga eng yoqtirmaydigan narsam oxirigacha yangilanib uh, tugamagan versiyadagi programmani ishlatish yoqmaydi shu sabab to'laqonli yangilanib qachonki ikki ming yigirma bir yoki yigirma ikkida primer pro chiqsa premer pro zo'ru ikki siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz ellik uchta video o'n sakkiz soatdan ortiqroq dars o'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik endi sotuvda batafsil youtube kanalimizda shundagina man undan bitta oldingi versiyasini ishlataman ya'ni ha, rostdan hamma ishlatib ko'rib hammani qo'lidan tajribasidan o'tib o'zini oqlagandan keyin ishlataman ba'zan beta versiyasida ya'ni hali to'liq chiqmagan versiyasida chiqadi yoki yangi chiqarilgan versiyasida qanaqadir muammolar bo'lishi mumkin ya'ni kompaniya uni borgan sari har oy yangilab yangilab borib xato kamchiliklarni berkitib boradi manga esa eng xato kamchiliklardan xolis bo'lgan versiyani ishlatish juda qulay uh, premer proda istalgan kino klip reklama uh, ko'rsatuv shunga o'xshash barcha video montaj ishlarini amalga oshirish mumkin xo'sh uh, buni yonida turgan antiqa ko'rinishdagi uh, programma nima deb savol berishinglar mumkin agar buni bilmaganlar uchun davinci rezolv ya'ni xuddi premer proga o'xshab videolarni montaj qilish uchun mo'ljallangan dastur lekin buni ko'pchilik faqatgina color uchun juda yaxshi bilishadi ya'ni bu color keyingi slaydda alohida ko'rsataman color correction va color grading degan narsa bor ya'ni bittasi oddiy rang berish bittasi professionalniy rang berish primer proda oddiy rang berish imkoniyati juda yaxshi bo'lsa davinchida esa ham oddiy rang berish undan tashqari prоfessionalniy Uh, rang berish juda yaxshi uh, takomillashgan uh, programmadan hisoblanadi biz bilgan juda yam ko'plab gollivud filmlari kliplari aynan shu davinchi programmada bizni ayniqsa hozirgi kundagi video ham barchasi shu davinchi rezolv programmasida rang beriladi aytishinglar uh, mumkin премеr pda ham color grading qilish mumkinku ayniq nima kerak bor davinchini deb premyer proda rang uchun mukammal dastur hisoblanmaydi shunchaki boshlang'ich rangni berish uchun to'g'ri ancha qulay lekin uh, pрофессиональнiй keyinchalik karyerani davom ettirib yaxshi mana color ishlarini ko'rsatmoqchi bo'lsanglar davinchi bu juda uh, da yaxshi programma hisoblanadi nasib qilsa davinchiga ham uh, bitta kurs chiqarish niyat bor lekin hozircha emas hozir priмер proga sabab rangni tushunishdan oldin odam video nima oddiy rang berish nima shularni juda yaxshi tushunib olish kerak ya'ni davinchiga to'g'ridan to'g'ri o'tib ketgan odam ancha qiynaladi sabab birinchi premer proda yaxshi ishlab o'z malakasi tajribasini orttirgandan keyin davinchiga o'tsa ana o'shanda ham ishlash oson ham qilayotgan ishlarini sifati juda katta farq bo'ladi to'g'ridan to'g'ri davinchini boshlab ketgan odamga xo'sh boya aytao'tganimdek color ya'ni kadrni bo'yashni ikki xil yo'li bor color correction va color grading o'ng tarafda color correction xo'sh e'tibor qaratadigan bo'lsak color correction degani tayyor videoni olib oq ok qora joylarini to'g'irlab sal uh, rang to'yindorlirgi saturationni berib uh, oq ok qora ajralish kontrastlarini to'g'rilab uh, saturation degan narsalarni ya'na hsl nastroykalarini to'g'irlab ishlashimiz bu color correction hisoblanadi color grading desa biz e'tibor qaratayotgan qahramonni maska berib orqa fondan ajratib olish orqa fonni alohida bo'yash oldi qismdagi qahramonni alohida bo'yash yuzlarini yumshatish uni umuman qisqa qilib aytganda kinoshniy kadrga olib kelish bu color grading hisoblanadi ikkalasini bir biridan farqi bittasi asosan oddiy yo'llar bilan amalga oshiriladi color gredingda esa hattoki bitta video deb soatlab bitta kadr uchun soatlab kunlab vaqt o'tishi mumkin sabab идеальniy kadrga shu ssenariy yoki reklamniy rolik bo'lsin uni rang haroratiga tushadigan rangga olib kelib olish uchun ancha muncha mehnat qilinadi color gradingda xo'sh shu birinchi video haqida tushunchani Uh, darsimiz shu edi sizlarga mana yangilik qilib aytib ketaman sizlarga bonus tarzda taqdim etiladi ya'ni uh, premier pro ni tugatgandan keyin top olti degan popka bor shunga kirib uh, premier pro uchun hozirgi kundagi eng ommalashgan oltita plagin bor ana shu eng ko'p ishlatiladigan faqat bizda emas dunyo bo'yicha yuqori o'rinlarni egallagan juda yaxshi отзыв kомentaria olgan plaginlar bor shularni birma bir ustanovka qilamiz qanaqa ustanovka qilinishini va undan keyin har bittasi bilan alohida qanaqa ishlashini ko'rsatib tushuntirib o'taman bu sizlarga albatta bonus tarzda taqdim etilyapti bu barcha imkoniyatlar sizlar yaxshi montajni o'rganib olishinglar uchun xo'sh keyingi videoda ko'rishguncha Premier pro Zoro 2 siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz 53 ta video 18 soatdan ortiqroq dars o'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik endi sotuvda batafsil youtube kanalimizda